Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlanib, efirga uzatilayotgan hodisa joyidan ko'rsatuv orqali Kamina Jahongir Sakdullayev va Umida Mamadaliyeva yana sizlar bilan didor ko'rishib turganimizdan bag'oyat mamnunmiz. Hozir bugungi ko'rsatuvimizda namoyish etiladigan lavha va xabarlarning qisqacha anonsi bilan tanishib oling. Giyohvandlik moddalari savdosi amalga oshmadi. Mo'may daromad ilinjidagi qing'ir ishning qiyig'i. Qonun barchaga barobar. Giyohvandlik moddalarini iste'mol qilish sog'liq uchun xavfli. Uni saqlash qonunga xilofdir va bu jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Midapa eng achinarlisi buni noqonuniy ekanligini bila turib ham ushbu savdo sotiq bilan shug'ullanib kelayotgan shaxslar hamon uchramoqda. Samarqandda tezkor xodimlar tomonidan 1300 AQSh dollariga baholangan giyohvandlik moddalari savdosining oldi olindi. Önüş 1300 AQSh dollariga qancha bu grammi? 41 gram deb mana olib kelgan ikkita salofan paketga alohida qadoqlangan narsalarni sotgan vaqtlarida mana voqea jinoyat ustida qo'lga olindi. Joriy yilning 2-fevral kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan Samarqand shahri hududida opiy giyohvandlik moddasini sotib kelayotgan shaxs to'g'risida olingan tezkor ma'lumotga asosan Samarqand shahrining Registon ko'chasida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida Urgut tumanida yashovchi muqaddam giyohvandlik moddalar oldi sotish bilan shug'ullanganlik uchun sudlangan 1978-yilda tug'ilgan shaxs boshqa bir shaxsga 50 gram miqdordagi opiy giyohvandlik moddasini 1300 AQSh dollar evaziga sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan Samarqand shahar ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan. Hududlarda tinchlik, osoyishtalik, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilik hamda huquqbuzarliklarning oldini olish borasida xavfsiz hudud tadbirlari muntazam olib borilmoqda. Hozirgi lavhamizda Samarqand shahri hamda Ishtixon tumanlarida o'tkazilgan keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirlar xususida so'z yuritamiz. Jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadida viloyat bo'ylab turli tadbirlar olib borilmoqda. Ana shunday profilaktik tadbir Ishtixon tumanida bo'lib o'tdi. Tadbir oldidan tuman hokimligi va boshqa sektor vakillari hamda ichki ishlar bo'limi rahbar xodimlari tomonidan xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazilib, tungi xizmatga jalb etilgan xodimlarga kerakli tushunchalar berildi. Yo'riqnomada shaxsiy tarkibga belgilangan xizmat hududlarida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish, jamoat tartibini saqlash, yo'l harakati qoidalarini buzmaslik va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash masalalari xususida ham tushuntirishlar berildi. Xizmatlar kriminogen vaziyati og'ir yengilligiga qarab guruhlar asosida shakllantirildi va tumanning turli hududlariga yo'naltirildi. Oshxona, restoran, kafe, tungi barlar, qolaversa barcha ko'ngilochar maskanlar kuzatildi. Tadbirlar asnosida fuqarolar xushyorligini oshirishga va osoyishtalikni saqlashga alohida e'tibor qaratildi. Bu kabi profilaktik tadbirlar viloyatning barcha hududlarida olib borilmoqda. Jahongir, xavfsiz hudud tadbirlari muntazam olib borilayotgan bo'lsa-da, ayrim tumanlarda kriminogen vaziyatlar salbiy holatda ekanligi
Açık bolsa ham haqiqat. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov huzurida o'tkazilgan tanqidiy yig'ilishda shu kabi masalalar muhokama qilindi. Har bir oila bilan manzilli ishlaydigan oilabay, mahallabay ishlash tizimini yanada kuchaytirishni bugungi davr taqozo etadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Rahmat Mamatov ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda shu xususda gapirilib, viloyatdagi kriminogen vaziyat atroflicha muhokama qilindi. Bu boradagi targ'ibot, tashviqot tadbirlarini yanada kuchaytirish, xodimlar mas'uliyatini oshirish zarurligi alohida qayd etildi. Kichik maishiy sabablar jiddiy oqibatlarni keltirib chiqarayotganini ta'kidlab, hududlarda jinoyatchilikning oldini olish borasidagi ishlar tanqidiy tahliliy ko'rib chiqildi. Odamlar tinch totuv yashashi uchun har bir mahallada profilaktika inspektori kunu-tun hushyor va sergak holda xizmat olib borishi shart. Kriminogen vaziyat og'ir hududlarda lozim bo'lsa, qo'shimcha kuch va vositalar jalb etish choralari ko'riladi, dedi boshqarma boshlig'i. Kattaqo'rg'on shahar, Urgut, Nurobod, Pastarg'om, Bulung'ur, Kattaqo'rg'on va Qo'shrabot tumanlarida jinoyatchilik turlari oshganligi yig'ilish doirasida keskin tanqid qilinib, mutasaddilarga bu boradagi vaziyatni yaxshilash vazifasi qo'yildi. Boshqarma boshlig'i qizil toifadagi mahallalarga borib, hududlardagi vaziyatni shaxsan o'rganishini ta'kidladi. Mutasaddilarga bu borada tashkiliy huquqiy choralarni ishlab chiqish zarurligi aytildi. Jahongir, bilasizmi, kimdir pora bilan qo'lga tushibdi degan gapni eshitsam, hali hanuz noqonuniy ish qiladiganlar borligi va ular o'z aybini bekitish uchun har qanday qing'ir ishlarni qilishi ko'ngilni xira qiladi. Albatta, Umid opa, yaqinda mana Samarqand shahrida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ona-bola yashash uyda fohishaxona tashkil qilganligi aniqlandi va eng achinarlisi o'g'il olib borilayotgan tergov qadar tekshiruv ishlaridan onasini chetlatish uchun ichki ishlar xodimiga pora berish ko'rindi. Biroq, keling yaxshisi hozirgi lavhamizda batafsil bayon qilsak. Fuqaro ichki ishlar organi xodimiga pora berayotgan vaqtida ushlandi. Voqea bunday bo'lgan. Samarqand shahar Rudagi ko'chasida yashovchi ona-bola fuqarolar joriy yilning 3-fevral kuni qo'shmachilik qilish va fohishaxona tashkil etish maqsadida yashash xonadonida tadbirga jalb etilgan yigit va qizga sharoit yaratib beradi. Ona-bola yigit va qizdan 500 ming so'm pul olayotganda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushlandi va pullar daliliy ashyo tariqasida hujjatlashtirib olindi. To'plangan hujjatlar yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlarini o'tkazayotgan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, 2-son ichki ishlar bo'limi, jinoyat qidiruv bo'linmasi tezkor vakili oldiga o'g'il borib, onasini o'yindan chiqarib yuborish evaziga 2000 AQSh dollari miqdordagi pullarni pora tariqasida taklif qiladi. 2023 yil 4-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Shaxsiy xavfsizligi bosh boshqarmasi, Samarqand viloyati boshqarmasi va Samarqand shahar prokuraturasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaro tezkor xodimga xizmat xonasida 1900 AQSh dollari miqdordagi pullarni pora tariqasida bergan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Endi ona bola qonun oldida javob berishiga to'g'ri keladi. Yer olib beraman, bu ishni osongina hal qilib beruvchi tanishlarim bor deb fuqarolarni chuv tushirayotgan firibgarlar hali hanuz uchrayapti va ular bu ishning oxiri voy ekanligini anglashmayapti. Ha, Umid opa, ayrimlar uchun mo'maygina pul ularni nafsini hakalak otishga sabab bo'lmoqda. Yaqinda issiqxona qurish uchun yer olib berishni va'da qilgan shaxs viloyat ichki ishlar boshqarmasi korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi tomonidan qo'lga olindi. Keyingi vaqtda o'ziga tegishli bo'lmagan yerlarni firibgarlik yo'li bilan sotishga harakat qilib, qilgan jinoiy harakati fosh bo'layotgan va o'zlari ham el ichida yuzi shuvit bo'lib qolayotgan fuqarolarning qilmishlari tez-tez quloqqa chalinmoqda. 2023 yil 3-fevral kuni huquqni muhofaza qiluvchi organlarga fuqaro ariza bilan murojaat qilib, issiqxona tashkil qilish, tadbirkorlik qilish maqsadida bo'sh yer maydoni izlab yurganida Samarqand tumanida yashovchi fuqaro hamda o'zini mahalla raisi deb tanishtirgan shaxs bilan tanishib qolganligini,
ular Pastdarg'om tumani Kimyogar mahallasi hududida joylashgan Zarafshon magistral tizimidan foydalanish boshqarmasiga qarashli 21 sotix yerni 10 yil muddatga ijarada foydalanish uchun 30 ming AQSh dollariga sotishini, bundan tashqari qo'shimcha 200 AQSh dollari evaziga mahallaning arxiv kitobiga kiritish orqali soxta ma'lumotnoma rasmiylashtirib berishini, keyinchalik mazkur yer maydonini kadastr bo'limida ishlovchi tanishi orqali kadastr hujjatlarini to'g'rilashda yordam berishini oldindan aytib, oldindan 15200 AQSh dollari miqdordagi pullarni talab qilib kelayotganligini ma'lum qilib, ularga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi, yer resurslari talon-toroj qilinishiga qarshi kurashish bo'linmasi, Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi hamda viloyat prokuraturasi xodimlari hamkorligida ikkala shaxs ariza muallifidan 15200 AQSh dollari miqdordagi pullarni firibgarlik yo'li bilan olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Holat yuzasidan Pastdarg'om tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Har galgi ko'rsatuvlarimizda rahbarlar tomonidan joylarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar tafsiloti haqida ma'lumot berib boryapmiz. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari polkovnik Muzaffar Rahmatullayev Urgut tumani aholisi uchun navbatdagi sayyor qabulni o'tkazdi. Hozir shu haqda. Sayyor qabullar fuqarolarning muammosiga yechim, adolat izlab turli idorama-idora sarson bo'lishining oldini olish bilan birga masalasini joyida hal qilish imkonini bermoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Muzaffar Rahmatullayev Urgut tumanining Zarafshon mahallasida aholi bilan sayyor qabul o'tkazdi. Unda fuqarolarning turli masalalardagi murojaatlari eshitildi. Qabul doirasida nogironlik aravachasi, qo'ltiqtayoq va eshitish moslamasiga ehtiyoji bo'lgan fuqarolarga ham zaruriy anjomlar topshirildi. 10 nafar yoshlar ham ID kartalarini olishdi. Sayyor qabul Mavlon Murodovning hayotida yangi sahifani boshlab berdi. Unga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi berildi. Men Murodov Mavlon Ma'rufovich. Asli Dushanbedan. Dushanbega tug'ilganmiz. 93-yilgi kelganman, yildan buyon Sherga yashayman. Mana bugun fuqarolik pasportini taqdirki anakan Alloh taolo bizga topshirdilar. Ming rahmat. Ana fuqarolik pasporti endi Xudo xohlasa yoshimiz 63 ga bo'ldi. Bitta niyatimiz bor, endi Alloh dargohini bir ziyorat qilishga. Ana Xudo agar taqdir qilgan bo'lsa, bir hajga nasib bo'lsa niyatimiz bor. Ana shu jo katta rahmat sizlarga. Qay bemalol endi qarindosh o'g'rilarga borib ko'rishimizdi. Ana imkoniyati yaratib bergan. Shundan so'ng aholi muammolarini o'rganish xonadonbay tarzda davom etdi. Boshqarma boshlig'i o'rinbosari temir daftarda ro'yxatda turuvchi ehtiyojmand oilalar xonadoniga borib, ularning yashash sharoitlarini o'rgandi. Ro'zg'orga zarur bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari berildi. Xalq bilan muloqot qilish orqali ularni qiynab kelayotgan masala va muammolarning amaliy ro'yobi insonlarning bugunidan rozi hayot kechirishini ta'minlashga xizmat qiladi. Umid apa har galgi ko'rsatuvimizda qidirib topishda ko'mak so'rayotgan fuqarolarimizning e'lonlarini berib boryapmiz. Bu galgi e'lonimizda ham qidirib topishda amaliy yordam so'rashgan. Keling, hozir e'lonni namoyish qilsak. Topishda yordam bering. 1968-yilda Toyloq tumanida tug'ilgan fuqaro Rajabov Baxtiyor Axtamovich qidirilmoqda. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, muqaddam sudlanmagan, Toyloq tumani Eski Juma mahallasida yashagan. Baxtiyor Rajabovning alohida belgilari: bo'yi 168-170 sm, ozg'indan kelgan, yuzi uzunchoq, sochi va qoshi oq-qora rangda, ko'zlari qora, lablari o'rtacha qalinlikda. O'sha kuni uning egnida kulrangli maxsus kiyim, boshida oq rangli do'ppi, kulrangli shim hamda oyog'ida qora rangli tufli bo'lgan. Ushbu fuqaro haqida biror bir ma'lumotga ega bo'lganlar 66 kodi bilan 231-16-52, 93 kodi bilan 350-38-00 yoki 102 raqamlarga qo'ng'iroq qilishlarini so'raymiz. Umid opa, avvalgi dasturlarimizda ham Samarqand shahrida o'tkazilayotgan tezkor profilaktik tadbirlar natijasida
spa salonlar niqobida mijozlarga intim xizmat ko'rsatayotgan ayrim shaxslarni qo'lga olingani haqida xabar bergan edik. Olib borilgan navbatdagi reyd targ'ibot tadbirlarida ham spa salonlaridagi ko'pchilikning yuzi shuvut bo'ldi. Yana spa salonlar haqida. İnsan salomatligini mustahkamlashga xizmat qilish niqobi ostida faoliyat ko'rsatayotgan ayrim qo'shtirnoq ichidagi soxta xizmatlar bugun yana e'tiborimizni tortdi. Bu safar ham manzil Samarqand shahri bo'ldi. Tungi xizmatga jalb etilgan ichki ishlar organlari hamda tegishli soha xizmatlari xodimlari tunda faoliyat yuritayotgan spa salonlar, oddiy qilib aytganda, massaj bilan shug'ullanuvchi maskanlarni o'rgandi. Shu kabi faoliyat bilan shug'ullanuvchi Samarqand shahar Bog'i Temur mahallasi Lutfiy ko'chasidagi maskan tungi vaqtda tekshirilganda unda 6 nafar massajchi qizlar mijozlarga xizmat ko'rsatayotgani aniqlandi. U noqonuniy faoliyat yuritayotgani hamda bu yerda yashovchi fuqarolarning osoyishtaligini buzayotganligi ham ma'lum bo'ldi. Keyingi manzil Samarqand shahar Yusuf Hamadoniy ko'chasida joylashgan maskan bo'ldi. Bu yerda ham 5 nafar massajchi qizlar mijozlarga xizmat ko'rsatayotgani aniqlandi. Ikkala holatda ham ushbu qizlar tegishlilik bo'yicha hududiy ichki ishlar bo'limlariga olib borilib, ular bilan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi va qonuniy qaror qabul qilishlik uchun sud organlariga yuborildi. Og'riqli nuqtaga aylanib borayotgan bu kabi holatlarga hech birimiz befarq bo'lmaylik, ogoh bo'laylik. Umidapa yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan olib borilayotgan reyd tadbirlari natijasida to'xtatilgan avtotransport vositasi yukxonasidan kuchli ta'sir qiluvchi psixotrop moddalar aniqlandi. Endilikda bu fuqaro qonun oldida tegishli javob beradi. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan reyd tadbirlari muntazam olib boriladi. Shunga qaramasdan manqurt kimsalar tomonidan niyati qabih bo'lgan jirkanch ishlar sodir etilayotgan holatlar ham yo'q emas. Samarqand shahrining Panjikent ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelgan mana bu Nexia rusumli transport vositasi yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan shubha ostida to'xtatilib tekshirilganda avtomashinaning yuk xonasiga o'rnatilgan musiqa eshitish moslamasi ichiga yashirilgan 42 dona rigabin va 280 dona Zardex nomli kuchli ta'sir etuvchi psixotrop dori vositalari borligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirilib olindi hamda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasiga olib kelindi. Mazkur holat yuzasidan fuqarolarga nisbatan to'plangan hujjatlar Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limiga topshirilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-moddasining 1-qismiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Sarguzashtlarga ishtiyoqmand bo'ling. Tez-tez suratga olib turing. Hayotingizning eng yaxshi lahzalarini qayd qiling. Bu hayot go'zalligini anglashga yordam beradi. Do'stlaringizni tez-tez yo'qlab turing. Samimiy do'st xato qilganingizda uni yashiradi. Yutuqlarga erishganingizda siz bilan faxrlanadi. U bilan munosabatlarda xatoga yo'l qo'ysangiz sizdan jahillanmaydi. Kechirim so'rasangiz sizni af etadi. Haqiqiy, mard, sadoqatli do'stlarimiz bor bo'lsin deya sizlar bilan xayrlashamiz. Eslatib o'tamiz, siz viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan hodisa joyidan ko'rsatuvni tomosha qildingiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishni unutmang. Salomat bo'ling. Omon bo'ling.